Komil aka, O'ylabay. Imkon savdo markazida hozir qanaqa aksiyalar ketyapti? Bu Telegramdagi mijozlarimiz uchun ham juda qiziqda bu. Bo'ldi-da. Men sizga hozir ko'rsataman hammasini. Faqat orqamdan успеть qiling, maylimi? Xo'p. Mana bu orqangizda turgan холодильник larimiz bor-ku, barchasi aksiyaga tushgan. Qanaqa aksiya deysizmi? Aha. Voy, ishoning, mana bu aksiyalar bor-ku, hozir yondiryapti. Erta yozni chillasida qanaqa mahsulot olsam, qanaqadir mahsulot olsam, aynib qolyapti, achib qolyapti degan gap bo'lmaydi. Mana bu холодильник ni olib keting, hozir aksiyada. Siz uchun faqatgina Imkon savdo markazida. Keling, yana sizga ko'rsataman. Faqat tezroq yuring. Tezroq. Ayollarimiz uchun mana bu пылесос lar bor-ku. Mana bu пылесос larimiz ham hozir aksiyaga tushgan. Mana, mana ko'ryapsiz? Mana aksiyada, aksiyada juda ham ko'p mahsulotlarimiz aksiyada. Mana ya Aristonlarimiz uchun ham aksiya berganmiz. Eng qizig'i bor-ku, men sizga bor-ku, mana bu televizorlarni ko'rsating, mana. Televizorlarimiz bor-ku. Xo'p. Hammasi aksiyada. Eng qizig'i bitta zo'r yangilikni aytaymi? Aytingchi. Mana bu televizorni olsin. Mana Samsung Qaysi televizor televizor ikkita ekan? turibdi. Aha. Mana bu televizorni olsin, bonusiga aytaymi, nima qo'shib beraman? Nima qo'shib berasiz? Olsa, olsa o'sha mijozlarimiz olsin bor-ku, 32 lik televizorni qo'shib berdim. Tekinga. Tekinga. Faqat televizor qo'shib berasizmi? Mayli, shu 32 lik televizor Mijozlarimiz uchun yana bir yangilik berding. Bo'ldi. Yana yangilikmi? Ayollarimiz uchun. 32 lik televizor uyimda bor deydigan ayollarimiz uchun qo'l avtomat kir mashinasini berdim bonusga. Faqatgina bu narsa Imkon savdo markazida. Har xil odamlar gapiradilar, bular do'konlarda pulli ekan yetkazib berish, u bu esingizdan chiqarmang, bizlarda yetkazib berish, o'rnatish va o'rgatish mutlaq bepul. Hech qanaqa pul olinmaydi bu narsa uchun. Keling, men sizga hozir borki, juda ham zo'r narsani ko'rsataman. Qanaqa deysizmi? Xo'p. Mana bu ko'rib turgan telefonlaringiz borki, hammasi aksiyada. Internetim ishlamayapti, telefonim qotib qolyapti. Imkon savdo markaziga keling, xohlagan telefoningizni aksiya narxida qilib beraman. Xohlagan telefoningizni. Barchasi. Albatta, hammasi Imkon savdo markazi mijozlarimiz uchun. Marhamat, tashrif buyuring.